alaykum. Taftish uz informatsion dasturida kunning eng so'nggi va muhim voqea hodisalar tafsiloti. Xabaringiz bor, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida tibbiyot birlashmasi bemordan kasallik tarixi ochish uchun 5000 so'm so'ragani va buning uchun ishdan bo'shagani aniqlangan. Nimasi, registratsiyaga 5000 kerakmi? Aynan, nima oldi hozir? Va bu ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Mavzu tafsilotlari bilan batafsil muxbirimiz Murodbek Haydarov tanishtiradi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan mazkur holat yuzasidan izoh so'rash uchun Qashqadaryo viloyati Sog'liqni saqlash boshqarmasi matbuot kotibi Nuriddin Egamov bilan telefon orqali suhbatlashdik. Suhbat davomida Nuriddin Egamovdan tibbiyot xodimi qanday qonun hujjatlari asosida ishdan bo'shatildi? Bunday holatlar u bilan avval ham sodir bo'lganmi? Qashqadaryoda bu kabi holatlarning oldini olish uchun qanday chora-tadbirlar olib borilmoqda kabi savollarimizga javob oldik. Oziyev Azamat degan felsherning ustidan murojaat birinchi marta bo'lyapti. Endi hech kim uni o'zini tergab nima qilib yurmaydi u. Shuni ustidan murojaat birinchi marta bo'lyapti va bir tezkorlik bilan chora ko'rilyapti. Mehnat shartnomasini bekor qilish Mehnat kodeksi asosida bo'ladi. U jinoiy javobgarlikka 5000 uchun jinoiy javobgarlikka tortilgani yo'q. Ustidan tuman prokuraturasi ichki ishlar ish qo'zg'agani yo'qda. Lekin qanchadir summa miqdori bor, pora hisoblanadigan miqdor borda. Unga yetmaydigan uchun ular ish qo'zg'amaydi. Shu ijtimoiy tarmoqdagi bo'lgan murojaat bo'yicha bo'lmasa o'zlari avtomatik ish qo'zg'avarardi-da. Kunning shu va boshqa muhim voqea hodisalar tafsilotini taftish uz informatsion dasturi orqali kuzating. Xayr, salomat bo'ling.